Assalomu alaykum. Mamlakatimiz va jahonda sodir bo'lgan eng so'nggi voqea hodisalar tafsiloti Kun zamon kanalida. Moskva metrosida yo'lovchi hushini yo'qotib, relsga yiqilib tushdi. Toshkentda mashinani mast va yalang'och boshqarayotgan haydovchi ushlandi. Umumiy ovqatlanish korxonalari yer va mol-mulk solig'ini to'lashdan ozod qilindi. Tojikiston Panjsher darasidagi isyonchilarni tojik va xazoralarga qurol va samolyot bilan ta'minlay boshladi. Ringdagi qizlar janglardagi eng keraksiz odamlardir, dedi Xabir. Tarvuzni ko'p iste'mol qilish semirib ketish xavfini tug'diradi. Tolibonning yangi hukumati tarkibida tojiklar ham bo'lishi kerak, demoqda Tojikiston. Kitob tumanidagi Sevaz Andronis mas'uliyat cheklangan jamiyat rahbari Alisher Boyqarayevman. Taklifim shundan iboratki, hozirgacha soliq to'lash tizimida korxonalarda force major holatlarda korxonalar zarar ko'rganda yoki byudjetdan pullar kechikkanda aynan sizni tashabbusingiz bilan soliqlarni bo'lib-bo'lib to'lash joriy qilingan. Bu tadbirkorlarga ancha madad albatta, lekin yangidan tashkil bo'ladigan korxonalar o'z mahsulotini ishlab chiqarib, loyiha ishga tushgangacha investorlar tomonidan soliqlarni to'lashda baribir ozgina qiyinchiliklar bor. Mening taklifim mana shu soliqlarni kechiktirib to'lash tizimini amalga joriy qilinishini ko'rib chiqish taklif qilmoqchi edim. Umrzoqov, Putbiyev 2 hafta muddatda mana shu Alisherni taklifini soliqlarni kechiktirib to'lash bo'yicha hech qanday berda masala yo'q. Kerak bo'lsa 6 oy keyin to'lasin. Bu ham adolatli haqiqat bo'ladi. Men o'ylayman, buni qo'llab-quvvatlasak to'g'ri bo'ladi. Moskva metrosida yo'lovchi hushini yo'qotib, relsga yiqilib tushdi. Voqea akademik Yangi yil ko'chasi bekatida sodir bo'lgan. Buni ko'rgan Aleksey Turlyanskiy ismli yo'lovchi zudlik bilan unga yordamga oshiqqan. Qolgan yo'lovchilar esa kelayotgan poyezd haydovchisiga ishora qildi va u o'z vaqtida poyezdni to'xtatdi. Qahramon yo'lovchi Moskva metrosi boshlig'i Viktor Kozlovskiy va Rossiya ichki ishlar vazirligi tomonidan taqdirlandi. Toshkentda mashinani mast va yalang'och boshqarayotgan haydovchi ushlandi. Bu haqda ommaviy axborot vositalari xabar bergan. Haydovchi poytaxtning Qoratosh ko'chasida to'xtatilgan va Gentra avtomobilini boshqarib ketayotgan bo'lgan. Haydovchining yonida ayol kishi ham bo'lgan. Avtomobil vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yildi, deyiladi xabarda. Umumiy ovqatlanish korxonalari yer va mol-mulk solig'ini to'lashdan ozod qilindi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining umumiy ovqatlanish va turizm sohalarini qo'llab-quvvatlashning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Koronavirus pandemiyasi davrida umumiy ovqatlanish va turizm sohalarida faoliyat yuritayotgan tadbirkorlik subyektlarini qo'shimcha ravishda qo'llab-quvvatlash, shuningdek tadbirkorlarning muammo va takliflarini bevosita o'rganish hamda tadbirkorlikni kelgusida rivojlantirishning asosiy yo'nalishlarini belgilab olish bo'yicha 2021 yil 20 avgust kuni o'tkazilgan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining tadbirkorlar bilan ochiq muloqoti doirasida belgilangan masalalar ijrosini ta'minlash maqsadida mazkur qaror qabul qilingan. Tojikiston Panjsher darasidagi isyonchilarni tojik va xazoralarga qurol va samolyot bilan ta'minlay boshladi. Jangarilarning mahalliy aholi bilan kelishish urinishlari muvaffaqiyatsiz tugadi. Shu munosabat bilan Tolibonning katta otryadlari Panjsherga hujum qilish uchun yuborilgan. Tolibonlar darani, jumladan Sanang dovonini egallashi juda muhim, chunki bu hudud mamlakat shimoli va janubi o'rtasidagi transport aloqalari uchun kalit hisoblanadi. Dastlab Ahmad Mas'ud boshchiligidagi Shimoliy ittifoq ikkinchi qo'shinlari daraga tutash bo'lgan bir qancha hududlar ozod qilishga muvaffaq bo'ldi, ammo tez orada ularni orqaga tashlab yubordi. Jangarilarning Panjsher vodiysiga bostirib kirish urinishi muvaffaqiyatsizlikka uchradi. Qo'mondonlik tepaliklarida joylashgan pistirmalardan militsionerlar Tolibon ustunlariga o'q uzib, ularga katta talofat yetkazdi. Tojikiston mudofa vazirligi Panjsherga qurol-yarog', o'q-dorilarni yetkazib berishni boshladi. Buning uchun ko'p maqsadli va harbiy transport vertolyotlari jalb qilindi. Tojikiston va Panjsher o'rtasida havo ko'prigi o'rnatildi. Qarshilik kuchlarining vertolyotlari birinchi marta Tojikistondan qo'shinlar uchun zarur bo'lgan qurol, o'q-dorilar va materiallarni yetkazib berdi. Ringdagi qizlar janglardagi eng keraksiz odamlardir, dedi Xabib. Yengil vazn toifasida sobiq chempion Xabib Nurmuhammedov ring girls, ya'ni janglarda har bir raund oldidan oktagonga chiqib, buni e'lon qiluvchi qizlarning keraksiz ekanligi borasida fikr bildirdi.
Menimcha, jang san'atlaridagi eng keraksiz odamlar o'sha qizlardir. Ular qanday vazifaga ega, ular qanday yordam berishadi? Tarixiy jihatdan shundaymi? Biz kelajakda xatolarni takrorlamaslik uchun tarixni o'qiymiz. Shuning uchun ringirsni jang san'atlarida eng keraksiz shaxslar deb hisoblayman. Bu fikrim uchun meni ayollarga qarshi deb o'ylamang. Men hech kimga qarshi emasman. Shunchaki buni aralashtirishning hojati yo'q. Hamma narsaning o'z o'rni bor. O'ylaymanki, meni to'g'ri tushundingiz, deydi Nurmuhammedov. Avvalroq Nurmuhammedovning Afg'onistonlik muxlislardan kechirim so'ragani haqida xabar qilingan edi. Rossiya ham Afg'onistondan fuqarolarni evakuatsiya qilishni boshladi. Rossiya mudofa vazirligi prezident Putinning buyrug'i asosida Rossiya kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotiga a'zo davlatlar va Ukrainaning 500 dan ortiq fuqarosini Afg'onistondan 4 harbiy samolyot orqali evakuatsiya qiladi. Bugun 25 avgust kuni Vladimir Putinning ko'rsatmasi bilan Rossiya Federatsiyasi mudofa vaziri armiya generali Sergey Shoygu tomonidan Rossiya tashkilotiga a'zo davlatlar Belarus, Qirg'iziston, Tojikiston va Ukrainaning 500 dan ortiq fuqarosini Afg'oniston hududidan harbiy samolyotlarda evakuatsiya qilishni tashkil qildi, deyiladi harbiy boshqarma xabarida. Qayd etilishicha, evakuatsiya qilish uchun 4 ta harbiy samolyot tashkil etilgan. Ushbu samolyotlar allaqachon Ulyanovskiy aeroportida jamlangan. Harbiy samolyotlarning har birida parvoz vaqtida evakuatsiya qilinayotgan fuqarolarga tibbiy yordam ko'rsatish va kerakli yordamni berish uchun zarur tibbiy asbob-uskunalar va dori-darmonlar. Shuningdek, harbiy shifokorlarning tibbiy hamshiralik guruhlari mavjud, deya ta'kidlamoqda Rossiya Mudofa vazirligi. Bundan tashqari, samolyotlar ichimlik suvi, yopinchiq va oziq-ovqat ratsioniga ega. Ushbu xabarda O'zbekiston ham ushbu davlatga a'zo davlat sifatida keltirilib, ushbu mamlakat fuqarolari ham Afg'onistondan evakuatsiya qilinishi aytilgan. Biroq O'zbekiston kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotiga a'zo emas. Prezident Mirzioyev joriy yilning 23 avgust kuni tashkilotning Afg'onistondagi vaziyatga bag'ishlab video anjuman shaklida o'tkazilgan navbatdan tashqari sessiyasida taklif etilgan mehmon sifatida ishtirok etgan xolos. Tarvuzni ko'p iste'mol qilish semirib ketish xavfini tug'diradi. Tarvuzni ko'p miqdorda iste'mol qilish bu o'z qomatini saqlashga urinadiganlar uchun kutilmagan oqibatlarga olib kelishi mumkin. Bu haqda dietolog ma'lum qildi. Mutaxassis fikriga ko'ra, tarvuzni kamdan kam iste'mol qilish kerak. Insulin qarshiligining oldini olish uchun bir vaqtning o'zida ortiqcha me'yordan ortiqcha tarvuz iste'mol qilmaslik kerak. Semirib ketish xavfi nafaqat tarvuzdan, balki boshqa meva mahsulotlarini haddan tashqari iste'mol qilishdan ham kelib chiqadi. Mutaxassis har kuni 1 yoki 2 dona meva iste'mol qilishni maslahat beradi. Umumiy qilib aytganda, kunlik iste'mol taxminan 200 gramdan oshmasligi tavsiya etilmoqda. Shuningdek, shifokorlar diareya, urolitioz, ateroskleroz, prostata adenomasi bilan og'rigan odamlarga tarvuzni cheklangan miqdorda iste'mol qilishni maslahat beradi. Yurak-qon tomir tizimi kasalliklarida tarvuz iste'mol qilish mutlaqo mumkin emas. Tolibonning yangi hukumati tarkibida tojiklar ham bo'lishi kerak, demoqda Tojikiston. Tolibon harakati Afg'onistonni qarijib to'liq qo'lga kiritgach, ularning norasmiy og'asi Pokiston diplomatik muzokaralarni boshlab yubordi. Pokiston tashqi ishlar vaziri shu kunlarda Tojikiston, O'zbekiston, Turkmaniston va Eronga amaliy tashrif bilan yuribdi. Bugun u Tojikiston rahbari Imomali Rahmon bilan uchrashdi. Tojikiston tarafining Afg'oniston bo'yicha talablari e'tiborga molik. Birinchidan, Tojikiston barcha afg'onistonliklar, ayniqsa tub xalqlar tojiklarning istak-xohishlari inobatga olinmasa, Tolibon hukumatini tan olmaydi. Ikkinchidan, Tojikiston fikricha Tolibon inklyuziv, ya'ni jamiyatning barcha qatlami ishtirokida hukumat tuzish bo'yicha dastlabki va'dalarini bajarmayapti. Mamlakat aholisining 46%ini tashkil qiladigan tojiklar albatta yangi hukumat tarkibida bo'lishi kerak, demoqda Tojikiston. Uchinchidan, Afg'onistonning davlat tuzilishi referendum orqali barcha aholi qatlami xohish istaklarini inobatga olgan holda shakllantirilishi kerak. Tojiklar Afg'onistonning bo'lajak hukumatida o'z o'rniga ega bo'lishi kerak, demoqda Imomali Rahmon.